Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartiradi. Filmdagi roli bilan millionlab muxlislarning qalbidan joy egallagan aktyor Leonid Kravlyov 85 yoshida vafot etdi. U 2022 yil yanvar oyida virusli pnevmoniya bilan kasalxonaga yotqizilgan edi. Aktyor u yerda davolandi, biroq shifokorlar uni uzoq yashamasligini ma'lum qildi. Kasalxona xodimlari aktyorning miyasida jiddiy shikastlanish borligini ham aytishgan. Davolanishdan so'ng u kasalxonadan chiqarilgan edi. Aktyor ijtimoiy muassasaga qizi bilan yashayotgan sohilda joylashgan uyidan olib kelingan. Shifokorlarning aytishicha u uyida yaxshi parvarish qilinmagan, to'yib ovqatlanmagandan ozib ketgan. Aktyor qizi Yekaterinadan ham voz kechishiga shu sabab bo'lgan. Ma'lumot uchun aktyor 1936 yilda Rossiyaning Moskva shahrida tavallud topgan. U Ivan Vasilyevich kasbini o'zgartiradi. Afoniya, eng maftunkor va jozibali kabi bir necha filmlarda rollar ijro etgan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.